Roblox shahrida hamma baxtli yashardi. Har bir qahramon o'z vazifasini bajarardi. Bu shahar juda boy. Men barcha xazinani o'g'irlayman. Bu shahar juda boy. Hamma joyda xavf. Bu katta muammo. Hamma joyda xavf. Hamma joyda xavf. Bu katta muammo. Bu ishni yolg'iz hal qila olmaymiz. Biz birga harakat qilamiz. Musiqa odamlarga kuch beradi. Sen hamalding. Yo'q, bu mumkin emas. Sizlar haqiqiy qahramonsizlar. Qahramonlik bu kuch emas, balki birgalikda harakat qilish. Sizlar haqiqiy qahramonsiz, balki birgalikda harakat qilishdir. Bu shahar qahramonlar shahri. Bu yerda har kim o'z ishini yaxshi ko'radi.